Onasi bilan uyqu bo'lmadi. Bolam, qornimda joy osilib yotibdi. Qornim yo'q aya. Ana kenguruni qorniga o'xshab osilib yotibdi. Yeyilsene ishingni bir jiyin. Voy, manam qo'rinchasiga boshimni qo'ysam-da. Nimaga? Yostiqcha yumshoq turibdi. Boy qol. Qornim yo'q mana, bor ishingni qil. A. Qornim yo'q mana. Voy, tavba qildim, voy, tavba. Ha, xola, tinchlikmi? Ha, qurib ketmagur. Man sani qorningni ko'rib, hokim buva kelyaptimi deb o'ylabman. E, nima deyapsiz? Mani qornim yo'q. A. Ha, bu nima? Bu press, siz tushunmaysiz buni. Hay, pressing qurmasin sani. Oo, Boburjon, yangilik kelinda emas, sanda bo'ldimi deyman, ha? Nimaga unday deyapsan? A, qorinchani aytaman-da, necha oylik bo'ldi? Ko'raman. Qornim просто dam bo'lgan. Ha.